bobolar xotirasini yod etish millatimizga xos chin insoniy fazilatdir. Bu kabi azaliy xalqona odatlarimiz muqaddas dinimiz ta'limotida ham mustahkamlab qo'yilgan. Ana shu erkin e'tiqodimiz bugun ham o'zaro rishtalarimiz, urf-odat va qadriyatlarimizda ham namoyon bo'lmoqda. Buyuk Ramazon oyining mana shunday muborak kunlarida iftorlik dasturxonini yozib, ko'pning duosini olishda ham xayrli maqsad mujassam. Mamlakat rahbari Shavkat Mirziyoyevning O'zbekiston Respublikasining birinchi prezidenti Islom Karimov nomini abadiylashtirish borasidagi ezgu tashabbuslari zamirida hammasida buyuk davlat arbobiga bo'lgan cheksiz hurmat va ehtiromni ko'rish mumkin. Bugun yozilgan iftorlik dasturxoniga mamlakatimizdagi diniy konfessiyalar, turli millat va elat vakillari, diniy ulamolar va keng jamoatchilik taklif etildi. O'tganlar yodiga Qur'on tilovat qilindi.